umid bilan yashayotgan odamlarni niyatini amalga oshirish uchun biz hali o'zimizni qiynashimiz kerak. Man bosh, hamma o'zini qiynash kerak. Televizorda ko'ryapsizlar, qancha invalid odamlar, shuncha invalid bor ekan, shuncha u bechoralarni shu vaqtgacha biz odam sifatida ko'rmay, u ham odam-ku, Xudodan nimadir tug'ilgan u ham, yashash uchun tug'ilgan. Bugun mana shu dorisi to'g'risida ularga shunaqangi oylik pensiyalaridan shunaqa dorilarni olib beraman, pampeslarni olib beraman. Shunaqa qilib eplashtirib o'tiruvdim. Desam mana dori darmonlarigacha bugun yetkizdirib kelishdi mana shu o'g'lilarim. Mana shu saxovat Qo'qon nima qilgan yigitlarga mana shu faoliyat ko'rsatayotgan nimalarga chin dilimdan rahmat aytaman. Hammalarini Allohim dastlariga barakotlarini yog'dirsin. Alloh taboraka va taolo mana shunday bir ulug' ishlarni boshlabsizlar. Ishlaringiz rivoj bersin. Bugun mana shu ishlarda tepasida turgan hamma mana shu tashkilotchilar 20dan ortiq yigitlar mana shu bitta bo'lib ko'pchilikdan deydi. Hech yo'q qoshib turmaydi deydi. Qilayotgan ishlaringiz samarasini Alloh tabaraka va taolo bersin. Bu bilan yurtimizni ravnaqiga qo'shayotgan hissalaring muhtaram, yurtboshimizni olib borayotgan siyosatlariga mana nima qilib o'zimni hissamni qo'shaman? Qanday qilib o'zimni shu eldan minnatdorchiligimni izhor etaman deb mana shunday ishga Qo'qonimiz yoshlari qo'l urishibdi. Alloh tabaraka va taolo avvalambor bularni niyatlariga yetkizsin. Parvardigoro barcha o'ylagan niyatlari mahsullarini bersin. Prezidentimizning umrlari uzoq bo'lsin. Har kuni televizorda ko'rganimda duo qilib sochlariga qarayman. Bizni o'ylab shu ukamiz sochlari oqarib ketyapti deb shu kishiga har kuni duo qilaman. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Hamma narsani darroq qilib bo'lmaydi, men tushunaman uni. Lekin shundaga imkoniyat yaratib berdik-ku, nima uchun qilmayapsizlar? Bizni tadbirkor boqadi. Byudjetga ishbilarmon qiladi. Boshqa hech kimimizni boqolmaydi. Men katta korxona qurgan bilan chorvoqda bir 5000 ta odam ishga olaman. Juda ko'p bo'lsa, million odamni ish bilan ta'minlash kerak.